Azaldan mana shunday adashgan shaxsga imkon berish, uni to'g'ri yo'lga boshlash xalqimizga xos qadriyat hisoblangan. Buni qarangki, bugun milliy qonunchiligimiz ham adashganlarga imkon berish orqali jinoyat sodir qilgan shaxsni tuzalishi, halol mehnati bilan jamiyatga qaytishi va foydasi tegishiga erishish masalasiga sud organlarining amaliyotida ham e'tibor qaratilmoqda. Masalan, Sirdaryolik 23 yoshli yigit sud tomonidan tayinlangan ozodlikni cheklash bilan bog'liq jazoni o'tayotgan vaqtida pora berish bilan bog'liq jinoyatga qo'l urdi. To'g'ri, avval ham sud unga imkon bergan edi, lekin bu galgi qilmishi garchi kechirib bo'lmas jinoyat bo'lsa-da, sudlanuvchi istiqomat qiladigan mahallaning raisi, yoshlar yetakchisi jazo tayinlanishida bu yigit uchun suddan yana bitta imkon berishini so'radi. Xo'sh, Guliston shahar sudi qayta imkon berdimi yoki yo'q? Muqaddam o'g'irlik jinoyatini sodir qilgani uchun jinoyat ishlari bo'yicha Mirzobod tuman sudining hukmi bilan tayinlangan ozodlikni cheklash jazosini o'tayotgan bu yigit tungi soat 3:00 o'zi yashayotgan xonadonni ma'lum bir vaqtga tark etadi. Probatsiya guruhi inspektori uning bu harakatlari yuzasidan rasmiylashtirilgan hujjatlarni sudga taqdim etishini ma'lum qilganda esa jazo o'tayotgan yigit masalani pul bilan hal qilishga urinadi va pora berish ham pora olish kabi jinoyat ekanligini yaxshi bilsa-da, fuqaro unga nisbatan to'plangan hujjatlarni qonuniy hal qilishlik uchun sudga yubormaslik evaziga probatsiya guruhi inspektoriga pora tarqasida 1 000 000 so'm pullarni bergan vaqtda dallashlar bilan qo'lga olingan. Ish sudgacha borib yetgach, o'z xatosidan avval xulosa chiqarmagan bu yigit suddan yana bir imkon berilishini so'radi. Ishga oid hujjatlar, guvohlarning ko'rsatuvlari tinglangach, sud majlisida Mirzacho'l mahallasining raisi va mahalla faollari ham so'z olib, bu yigit oilada yagona boquvchi ekanligini, nogiron ota-onasiga g'amxo'rlik qilish ham uning zimmasida ekanligini aytib, suddan yengillik so'radi. Sud unga nisbatan jazo tayinlashda muqaddam sudlangan bo'lsa-da, uni mahalla hamda yashash joyidan ijobiy tavsiflanib, yoshlar yetakchisi tomonidan kaflikka olinganligi hamda qonunning odillik, insonparvarlik prinsiplarini amal qilib, unga nisbatan sud yana bir bor imkoniyat berib, unga 5 yil muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlandi. Hukm o'qilgach, sud zalidan qamoqdan ozod qilingan Mirzobodlik yigit hayotidagi yana bir saboqni olganini tan oldi. Qilgan ishimdan pushaymon. Katta rahmat sizlarga, hammalaringizga rahmat. Rahmat. İmkon berilmaganda hayotim o'zgarib ketishi mumkin edi. Xudo xolasa oliy o'quv yurtlariga kirib o'z kasbimni egallab, hali oila qurmaganman. Xudo xolasa oila qurish niyat bor. Menga bugun ishonch bildirildi, hurmatli sudyamiz tomonidan. O'sha ishonchni oqlayman. Sud hukmi ijroga qaratilar ekan, bu yigit navbatdagi imkondan qanchalik foydalanishini endi mahalla kuyining o'zi nazorat ostiga olishi aniq. Bugun Mag'firat Xudoyberdiyeva, Sirdaryo.